Ana Jetour dashing avtomobilimizni Xitoy tilida yotibdi, maymunchalik programmada. Shuni hozir only rus tiliga, ingliz tiliga o'tkazib, prilojeniyani yozib beramiz. Do'stlar, Xitoy avtomobilimiz Jetour dashing. Obnovleniyalar ketib turibdi, do'stlar. Qiziq qolgan bo'lsa, bemalol murojaat qiling. Aziz muxlislarimiz, obunachilarimiz mana aytib o'tganimizdek Jetour dashing avtomobilimizni nastroyka sistemalarini Xitoy tilidan bo'lni rus tiliga o'tkazib berdi. Regionlar ham hamma narsasi joyida. Rossiya qilganmiz regionni. Bo'lni chiroyli bo'lib ishladi. Bizlar bizga beramiz, regionlar ham bizga beradi. Mana shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qiling. Rus tili va barcha turdagi tillarni yozib beramiz. Ingliz, rus tillari mavjud.